Andijon jahon bozorida mebellar, ya'ni O'zbekistonning 75% aholisiga bu joydan tarqaydi. Mana misol uchun shu turishi 1.700.000 so'm 2 metrli oshxona mebellar. Akalar, ukalar, opa-singillar, ot bo'lguncha taqa. Vaqtinchalik misol uchun 5 yil, 10 yilga ishlatib tursangiz bo'laveradi. Undan keyin mana bunaqangisini zakaz qilsangiz ham bo'laveradi. Qarang, bu ham juda ham chiroyli. Niyat qilganlar like bosinglar. Kim zakaz bermoqchi bo'lsa, endi bitta ma'lumotini beraman. Qaranglar. Uzunligi 4 metr, balandligi 2.40, installation rossiyskiy orqalari granit bo'lgan, mo'ykasi, sushilkasi, musul paqiri, qoshiqdoni hamma yo'g'i ichida. Bir pagonometri 2 million so'mdan 2.400.000 so'mgacha shu holatda bo'ladi. Ustanovka dastavki Toshkentga, Vodiyga mutlaqo bepul. Agarda 4 metrdan baland qilsangiz, ya'ni 4 metrdan baland bo'lsa, Toshkentga ham ustanovka dastavka bepul bo'ladi. Bundan tashqari mana bunaqangi domlar uchun ham mana bunaqangi oshxona mebellari ham bor. 1.5 million so'm, 1.700.000 so'm, mana har xillardan bor ishlab chiqaruvchi akalarimiz, aloqa chiqib ko'rasizlar.